Alisher Qodirov soxta va qo'rqoq siyosatchidir. Assalomu alaykum do'stlar, suhbatlarimiz davom etadi. Men Twitterda faoliyatimni yanada rivojlantiryapman. Ko'proq Twitterga har xil xabarlar, o'zimning fikrlarimni yozyapman. Twitter eski nomi endi hozir X. U yerda Alisher Qodirovni ko'rib qoldim. Mana bu Milliy tiklanish partiyasi raisi, boshqa qiladigan ishi yo'q. Twitterda u bir narsa yozib o'tirgan ekan. Unga men bir narsa yozdimki, Alisher Qodirov dedim, qachongacha soxtakorlik qilasiz? Qachongacha yolg'on siyosatchi bo'lasiz, yolg'onchi siyosatchi bo'lasiz? Qachongacha soxta saylovlarda qatnashasiz? Qachongacha soxta saylovlarni oqlab berasiz? Umringiz shunday o'tadimi? Mana 50 yoshga kelibdi. 75-yilda tug'ilgan ekan. Umr bir marta beriladi. Ey Alisher Qodirov dedim, umringiz soxtakorlik bilan o'tadi. Umr bir marta beriladigan, butun umr shunday yolg'on bilan, soxtakorlik bilan o'tadi. Bir marta siz ham haqiqatni ayting dedim. Ey Alisher Qodirov dedim. Ayting, O'zbekistonda saylovlar yolg'on bo'ladi. Partiyalar soxta, qo'g'irchoq, biz hammamiz o'yinchoqmiz deb ayting. Bir marta ayting, hech bo'lmasa hayotingizda bir marta haqiqatni yashagan bo'lasiz. To'g'rilikni, adolatni yashagan bo'lasiz. Lekin javob bera olmadi. Shunday o'chib ketdi. Hali ham turibdi, ya'ni o'chib ketdi deganda menga javob bermasdan shunday ezi o'chib ketdi yani. Mening lekin unga yozgan narsam hali ham turibdi. Odamlar o'ziga munosabat bildiryapti. Alisher Qodirovning Twitter'dagi, ya'ni X.com'dagi hisobidan, sahifasidan ko'rishlaringiz mumkin. Alisher Qodirov bundayga bir johil, ilmsiz odam emas bu. Turkiyada o'qigan, Egey universitetida o'qigan ekan. Keyin qanaqadir bu yerdagi Toshkentda ham o'qigan, bir nechta diplomi bor. Oq-qorani tanigan, Turkiyaga chiqqandan keyin ko'zi ochiladi-da. Biladi yani Turkiyada ancha erkinliklar bor. Turkiyada saylovlar bor, erkin saylovlar. Hammasini biladi. Lekin nima? Soxtakorlik qiladi, qo'rqoqlik qiladi. O'zining manfaatini o'ylaydi. Mirziyoyev diktaturasi alhamdulillah. Alisher Qodirovga o'xshagan mana bu 5 ta partiyaga 15 million dollar ajratgan. Ya'ni Alisher Qodirov har yili partiyasiga davlatdan, xalqning pulidan 3 million dollar oladi. Bu yoq qiladi, bu yoq qiladi. Yuradi, mashinasi bor, uyi bor, oylikni bilmadim o'ziga olganmi, 2 mingmi, 3 ming bilmayman dedi oyligini. Katta oylikni oladi. Qarang endi bu yomon tarafi nima? Xalqning puli bilan xalqni aldaydi. Xalqning puliga soxtakorlik qiladi. Xalqning puliga yolg'on saylovda soxta nomzod bo'ladi. Shuni oqlab beradi. Bundan katta xiyonat bo'ladimi xalqqa? Ey Alisher Qodirov, sal vijdon bormi? Insoniylik bormi? Sal musulmonlik, iymon bormi? Qachongacha? Yoshingiz 50 ga kelibdi. Endi hech tuzalmaysizmi? Endi siz ham ertadan oqsoqol bo'lasiz bizga o'xshab. Soqol qo'ysangiz soch soqolingiz oqargan bo'ladi. Shu umr, bir marta beriladigan umr yolg'on bilan, soxtakorlik bilan o'tib ketadi. Qachon tuzalasiz? 50 yoshga kelgandan keyin tuzalish kerak-da. O'zbek 40 yoshida qirchillaydi. 50 yoshga kirganda hech bo'lmasa aqli to'liq kiradi endi. Dunyoni ko'rgan, dunyoni zotan ko'rgan. Dunyoni ko'rgan bo'ladi, tajriba orttirgan bo'ladi. Ko'rib turibsiz-ku, hammasi yolg'on. Nimaga ovozingiz chiqmaydi? Saida Mirziyoyevaning hukumatga, u yerda prezident yordamchisi bo'lishga va prezident administratsiyasining ma'muriyatining rahbari bo'lishga hech qanday haqqi yo'q. Nima, O'zbekiston Mirziyoyevlarning oilaviy tomorqasimi? Nimaga aytmaysiz buni? Siz siyosatchisiz-ku. Siz o'zingiz deputatsiz-ku. 10 yildan beri deputatsiz. Nimaga bir marta aytmaysiz? Noto'g'ri bo'lyapti. Prezidentning atrofida eng yaxshi kadrlar, eng yaxshi mutaxassislar jamlanishi kerak.
Bu ruslar aytganday bananoviy respublika emas, qoloq bir qanaqadir 5-10 asr oldin Yevropada bo'lgan qanaqadir bir qoloq mamlakat emas bu, podshohlar boshqaradi deb nimaga aytmaysiz? Nimaga bu O'zbekiston xalqiga erkinlik berish kerak deb aytmaysiz? Nimaga jamiyatda adolat bo'lish kerak deb aytmaysiz? Nimaga muxolifat haqiqiy muxolifat bo'lish kerak deb aytmaysiz? Yoningizdagi ana o'zingizga o'xshagan qo'g'irchoq, soxtakor Ulug'bek Inoyatov Xalq demokratik partiyasi muxolifatchi bo'lar ekan. Siz shuni bilasiz. Juda yaxshi bilasizki, ulardan muxolifatchi bo'lmaydi. Nimaga aytmaysiz? Biroz aytmaysiz. Muxolifatchi bo'lmaydi. Bular eski kommunistlar, Xalq demokratik partiyasi oldin O'zbekiston kommunistik partiyasi edi. Bular soxtakorlar, bular to'ndan almashtirgan, bulardan odam bo'lmaydi deb nimaga aytmaysiz? Qachon haqiqatni aytasiz? Siz haqiqatni aytmasangiz, boshqalar haqiqatni aytmasa, sizlar 5 partiya, o'lik partiyalar, soxta partiyalar, Oliy Majlisni ham o'lik qilgan bo'lsalaringiz, Oliy Majlis hech narsaga yaramasa, siz nimaga yaraysiz? Yani ko'rmadingizmi Janubiy Koreyada Oliy Majlis, ya'ni parlament qanday bo'lishi? Janubiy Koreyada prezidenti diktator bo'lmoqchi bo'ldi. Lekin xalq oyoqqa turdi, matbuot, muxolifat oyoqqa turdi, parlament oyoqqa turdi. U prezidentni uloqtirishdi, impeachment qildi. Nimaga aytmaysiz? Konstitutsiyaga bir modda kiritaylik, prezidentni iste'foga chiqaradigan. Biz ham buni bir sinab ko'raylik. Mirziyoyev mana o'tiribdi 10 yildan beri, noto'g'ri ishlar qildi. O'ziga moslab oldi konstitutsiyani. Konstitutsiya bu o'yin emas. Har 5 yilda bir o'zgartirib turiladigan. Prezident istasa 5 yillik, prezident istasa 7 yillik mansabdor bo'ladigan. Nimaga aytmaysiz? Sizda biroz jon bormi? Nimalarda o'ynayapsiz Alisher Qodirov? Siz nimalarda o'ylayapsiz? Shu o'tirasizmi internetda? Bo'ldimi shumi sizning siyosatchi ekanligingiz? O'zbekistonda qanday voqealar bo'lyapti? O'zbekistonda odamlar qochib ketyapti. Hamma qochish niyatda. Katta iqtisodiy inqiroz bor, kambag'allik bor, narx-navo osmonda. Xalq yig'layapti. Hamma yoq ayollar mardikor bozorlari bo'ldi. Uyalmaysizmi? Uyalmaysizmi? Siz katta bir siyosatchisiz, bir milliy tiklanish partiya degan partiyaning rahbarisiz. Bir chiqib ayollar bozoriga chiqib ko'rmaysizmi ayolingiz bilan bir? Nima bo'lyapti bu bechoralar? 2 million ayol sarson bo'lib yuribdi O'zbekistondan tashqarida. Biror marta gapirdingizmi? Men sizlarga necha marta aytdim? Men muxolif siyosatchiman, aytdim. Darhol davlat dasturi qabul qilinishi kerak. Milliy dastur. Tashqarida yurgan ayollarni qaytarish. 2 million ayol. Ular 18 yoshdan 50 yoshgacha tug'adigan ayollar. Xalqimizning oltin fondi. Bularni qaytarish kerak. Ana mardikor ayollarda sarson bo'lib yurganlarni bir chora topish kerak. Milliy dastur kerak. Siz nima bilan mashg'ulsiz? Nima qilyapsiz siyosatchi? Qachon bu soxtakorlikdan voz kechasiz? Qachon bu qo'rqoqlikdan voz kechasiz? Bütün umringiz shunday o'tadi. Bir marta beradigan umr. Bir marta beriladigan umr. Shunday soxtakorlik bilan o'tadi, yolg'on bilan o'tadi, kazzoblik bilan o'tadi. Shunday soxta nomzod bo'lib, yanagi saylovda yana soxta nomzod bo'lasiz. Sizga 3% ovoz beriladi. Shunga rozi bo'lasizmi? Sal g'urur yo'qmi sal? Sal bir o'zini bir qaddini rostlash yo'qmi? Hamiyat yo'qmi, hamiyat? Kimki behamiyatdir, chetdadir nazardan ham. Chunki behamiyatga solganing nazar zoyi. Nima sizga shunday hammasi zoyi bo'lib ketish kerakmi? Xalqni o'ylang, bir marta bir mardlik ko'rsating. Soxta siyosatchilikdan, qo'rqoq siyosatchilikdan voz keching. Haqiqatni ayting. Bo'lmasa umringiz bekorga ketadi. Aytish mendan.